Yevropali birisi bilan tushdi ko'z ko'za. Xorazm neru deydi, qarang bu so'za. Tushuntirishni boshladik yangi go'k ko'za. Bu gapni oqil odam quloqini oladi. Xorazmni kuchini bilgan biladi. Dunyo sanab bilmas edi, Xorazmiy bo'lmasa. Amerika topilmas edi, Beruniy bilmasa. Jahon diz cho'kar edi, Jaloliddin o'lmasa. Bu gapimni ma'nosini tushungan tushunadi. Xorazmni kuchini bilgan biladi. Michael Jackson deydi gami sira past. Madonnani maqtaydi manga gaplab tars. Komiljon, Og'abeka hech biri yetmas. Xushsoatni Donald Trump eshitadigan vaqtlar keladi. Xorazmni kuchini bilgan biladi. Apelsindan yaxshi Hazarisni olmasi. Prado shart emas, bo'ladi pitnakni damasi. Taysonni vaqti o'tdi, ina Isroil bizani yurtni bolasi. Bu gapimni hamma ma'nosini dim yaxshi tushunadi. Xorazmni kuchini bilgan biladi. Xonni avlodimiz, xonni avlodimiz abad xon bo'lib qolamiz. Shu sho'rda, shu qumda o'sgan bolamiz. Yurta dil deyizganni dilindan olamiz. Hali vaqtlar keladi, butun dunyo ta'zim qiladi. Xorazmni kuchini bilgan biladi.